Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan har doimdek men Max Q va bugun sizlarni texno yangiliklar rubrikamda ko'rib turganimdan benihoyat xursandman. Albatta videoni boshlashimizdan oldin videoga like, kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq chiqmasin bosib qo'ying. Abza video rubrikamizdan boshladik. Birinchi yangiligimiz Nvidia kompaniyasi AI bo'yicha Google bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydi. Keyingi yangiligimiz esa insiderlar po'lat o'rniga titandan foydalanish, ya'ni iPhone 5 Pro smartfonlarining massasini sezilarli darajada kamaytirishni aytishmoqda. Insiderlarning so'zlariga ko'ra, iPhone 15 seriyasi 12-sentyabrda taqdim etiladi. Akancha, siz buni kutyapsizmi? YouTube musiqani musiqa ovozidan xuddi Shazamdek tanib olishni sinovdan o'tkazmoqda. Aytishlarcha OnePlus barcha smartfonlari Snapdragon protsessorlariga almashtiriladi. Xiaomi o'zining arzon Poco M6 Pro 5G smartfonini taqdim qildi. Smartfonning protsessori Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 bilan jihozlangan. Smartfonning old kamerasi 2 megapiksel va orqa kamerasi 50 megapiksel bo'lgan. Smartfonning xotirasi 6 GB RAM va 128 GB tezkor xotira. Batareykasi esa 5000 mAh. Shu bilan video rolingiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar kimga video rolik yoqqan bo'lsa, videoga like, kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq chiqmasin bosib qo'yinglar. Va keyingi video roliklarimizda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.